Assalomu alaykum, assalomu alaykum quvnoqlar va zukkolar ko'rikdalarining ashaddiy muxlislari. Navbatdagi yarim final bellashuvimizga xush kelibsizlar. Azizlar, bugun quvnoqlar va zukkolar ko'rikdalarining 2018-yilgi mavsum yarim final bosqichi 3-chi o'yini. Bugun aynan 3-chi bellashuv, ana shu bosqichning so'nggi bellashuvi va barcha narsa, ya'ni navbatdagi final yo'llanmasi taqdiri aynan bugungi bellashuvimizda hal bo'ladi. Demak, azizlar, bugun ham avvalgi 2-ta yarim finalimizda bo'lgani kabi 5-ta jamoa o'zaro chempionlikka kurashish uchun o'tkaziladigan final yo'llanmasini qo'lga kiritish uchun sahnada bellashishadi. Demak, azizlar, bellashuvimiz tartibi borasida bir necha daqiqalardan keyin sizlarga yaqindan tanishtirib o'tamiz. Avvalida esa tashkilotchilarimizdan tanishtirib o'tamiz. Demak, quvnoqlar va zukkolar ko'rik-tanlov bosh tashkilotchisi O'zbekiston Respublikasi Oliy va O'rta maxsus ta'lim vazirligi. Qolaversa, O'zbekiston Yoshlar Ittifoqi Markaziy Kengashi. O'zbek konsert davlat muassasasi. Hamda yoshlarimizning eng sevimli telekanali Zo'r TV telekanali. Qunoqlar va zukkolar ko'rik-tanlovini o'tkazishda mas'ul bo'lgan tashkilot Oliy va O'rta maxsus ta'lim vazirligi huzuridagi Ma'naviyat va ma'rifat markazi. Demak, 2018-yilgi mavsum yarim final 3-chi o'yin biz boshladik. Demak, final yo'llanmasi uchun kurashishadi. Xorazmdan tashrif buyurgan jamoamiz Diplomat Group xususiy korxonasining Diplomat jamoasi. Jizzax Politexnika institutining yumoristlar jamoasi. Toshkent irrigatsiya va qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash muhandislari instituti Buxoro filiali irrigator jamoasi. Toshkent axborot texnologiyalari universiteti pozitiv jamoasi. Demak, bugungi bellashuvimizda ishtirok etyapti. Toshkent davlat agrar universitetining yangi yulduzlar jamoasi. Hakamlar hay'ati a'zolari bilan ham sizlarni tanishtirib o'taman. Demak, hakamlar hay'ati raisi, quvnoqlar va zukkolar ko'rik-tanlovi badiy rahbari Oliy va O'rta maxsus ta'lim vazirligi huzuridagi Ma'naviyat va ma'rifat markazi direktori Olimjon Xudoynazarov. O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi, suyukli shoirimiz Bobur Bobomurod. O'zbekiston Respublikasi Madaniyat vazirligi matbuot xizmati rahbari Mavluda Asqarxo'jayeva. O'zbekiston Yoshlar Ittifoqi qoshidagi Yoshlar ovozi radiosi direktori Olimxo'ja Azimov. Qunoqlar va zukkolar ko'rik-tanlovi 2006 hamda 2010-yilgi mavsum chempioni Bekzod Komiljonov. Jamoalarga birinchi harakat tayyorgarlik ko'rish uchun ruxsat beramiz. Omad yor bo'lsin. Demak, azizlar, yuqorida va'da qilganimizdek, bugungi bellashuvimiz tartibi xususida sizlarga yaqindan to'xtalib o'tar ekanmiz. Yarim final bosqichida aksariyat muxlislarimizga juda yaxshi ma'lum, dastlabki shartimiz tanishtiruv sharti va ana shu shartning mavzusi g'alaba shabbodasi. Ya'ni bugun yarim final, finalga bir qadamgina qolgan, final esa albatta chempionlik uchun bo'lib o'tadi va ana shu demak
masalalarni inobatga olgan holda biz tanishtiruv shartiga g'alaba shabbodasi degan mavzuni belgilab berganmiz. Ana shu mavzu atrofida jamoalar bugun o'z hazillarini sizlarga namoyish etishadi. Birinchi shartda ularga 6 daqiqa vaqt ajratilgan 5 ballik mezon. Sahnada diplomat jamoasi. Xorazm elining navolari zor Shiralishmasi havolari zor Allomayuzlar yurtay Jaloliddin shoh piruzlar Zaldan chiqib ketib qolman. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qarshingizda Xorazmning diplomat jamoasi. Hammaga xorazmchasini berdik. Assalomu alaykum. Bollar, yarim final, birinchi shart, g'alaba shabbodasi. Shabbodani his qilyapsizlarmi yigitlar? Shabboda! Shabboda! G'alaba shabbodasi emas, og'zingi shabbodasi kelyapti. Yum og'zingi. Bollar sher. Sher qizlarga. O? Qaysi viloyatdan qizlar? Toshkent. Toshkent. Ha. Ishtonimni kiyib bordim bir joylarga. O. Dardim aytdim daryolari soylarga. Mehrimni ko'rsatsam qabul qilisharmikan? Salom berdim Toshkentli gulchiroylarga. Hey. Bu yerda Buxorodan kelganlar ham bor. Ularga ham sher tayyor. Ishtonimni kiyib bordim bir joylarga. Dardim aytdim daryolari soylarga. Mehrim aytsam qabul qilisharmikan? Salom berdim Buxorolik gulchiroylarga. Endi bu yerda Xorazmdan ham qizlar kelgan. Shuning uchun Xorazmlik qizlarga sher. Bo'ldi, bilaman, ishtoningga kiyasan. Bir joylarga borasan? Ey, Xorazm umuman boshqacha viloyat. Yo'q-a? U yerda havo issiq bo'ladi. Shuning uchun sher umuman boshqacha. Maqana? Shortkimni kiyib bordim bir joylarga. Ey! Bollar, super yangilik. Olim aka kecha FIFA prezidenti Gianni Infantino bilan uchrashuv qilibdi. Ha, uchrashuvda ilhomlangan Infantino bundan buyon FIFA'ga yangi qaror qabul qilibdi. Qanday? Bu yildan boshlab Chempionlar Ligasi chorak finalida Real mi yo Barsa mi shunga o'xshagan kuchli komandalar yutqizib qolib ketsa, yarim final 2 ta emas 3 ta bo'lar ekan. Qanaqa qilib 3 ta bo'ladi? O'zing o'ylab ko'r, Real bilan Barsa qolib ketsa, yarim finalga kim chiqadi? Ana u Schalke chiqadimi 0-4? Yo APOEL chiqadimi? Shuni ayt. Ular o'ynasa yarim finalga haqiqiy ishqibozlar kelmaydi. Shuning uchun Real kerak. Real muxlislari zo'r. Barsani muxlislari ham zo'r. Ayniqsa Realni muxlislari juda zo'r. O'yini bo'lsa stadiondagi hamma biletni sotib olishadi-da, anu sar kelib kelan kelib shadonasi. Ey, to'g'ri qiladi. To'ppa to'g'ri qilasiz Solim aka. Finalni ham ikkita qilish kerak. 3 ta kubok qo'yish kerak. 4 ta jamoa chempion bo'lsin. Ajoyib kim bu? Gözüm gözünge tutsun. Ey, bolla. Maş kızı manda numeri bor, beraymi? Manda bu kızı manzili bor, beraymi? Manda bu kızı videosu bor, ot kızı beraymi? Ey, manda bu kızı bolası bor, beraymi? Yaxshi qiz, ismingiz, bu qizni ismlari nima bo'ladi ismingiz? Yulduz. Yulduz, ha? Men sizni oldin ko'rmaganman-ku jamoada. Men yangiman. Demak siz yangi yulduzsiz, ha? Bollar aytganiga ishonmagandim. Yangi yulduz rostdan ham yomon ekanlar. Demak, yigitlar, boshladikmi? Ey, Umar aka bilan tanishtirmaymizmi bu qizni? Ha, Umar aka bor bu yerda aytgancha. Tanishmaysizmi bizani yangi qizimiz bilan? Xo'p, men. Unga xorazmcha gapirishingiz kerak lekin. Men xorazmcha bilmayman. Xorazmchani o'zim o'rgataman, qarab turing. This is bo'ldi. Hek ko'rinji. Ha?
Yekki öğrencisine baktın kara sen ey. E canından apay özlerimizdeki danak ha kara. Qaytaraman, qaytaraman. Xorazmchani uncha yaxshi tushunmayman. Nima deyapti hozir? Bu sizni maqtadi hozir. Ha. Ey, valla, valla, valla. Demak, boshladikmi? Ha. Yo, yo, qimizini. Ey, yo. Ha, demek bizde... Rahmat. Rahmat. Demek bizde birinci sahne görünüşü 30 yıl devamında Türkistan Sanat Sarayı'da bilet yırtken insan den kadın bolu işe girse kandayı bulat. Görürüz. Selamun aleyküm. Hüccetler. Bana. Rahmat, yolunuz bir kadar olsun. Demek bizden evetteki sahne görünüşü boks uçuraşıdan orijinal halet. Merhamet. Boks! Bir, iki, üç, dört. Devam ettirasız mı? Ha ha. Beş, altı, yedi. Demek, demek bizden evetteki sahne görünüşü hazır ki payıttı. Oliygohlarımızda moda bo'lgan halet. Merhamet ko'ramiz. Rahmatov. Oh. Doskaga chiqing. Ha, men mana. Ye? Galstukin kana? Ha, galstukda qolib ketdi domlalar. Qachon? Ha, uzr domlalar. Qachon? Ertaga olib kelaman. Qachon? Senga galstuk ostidim, bolam. Men meniki nosa? Ajoyib kubu. Rahmat, rahmat, rahmat. Endi bizda hurmatli hakamlarga alohida rahmatimizni. Biz bu yerda ko'pchilik taniydi, ko'pchilik tanimaydi. Bu o'yinda ishtirok qilayotgan eng yosh katta jamoa biz bo'lamiz. Chunki biz yigitlar ko'pchiligi oila qurgan, farzandli bo'lgan. Shuning uchun o'tgan safargi o'yinni ham olmaki uydagilar ko'ribdi. Ayniqsa Xorazmda o'g'limni sinfdoshlari ko'rib, dadang zo'r chiqdi, she'rni zo'r aytdi deb hammasi maqtashdi. Rahmat, bizga yaxshi baho qo'yganingiz uchun. Endi şu yerde yana bitta iltimos, hakamlarda iloji bo'lsa bizga bugün pas bal qo'yishmasin, yana yutqazib qo'ysak Xorazmga borganda o'g'limi sinfdoshlari ha dadang ko'rdik, biz senga bolalarga yutqazib qo'y deb yurmasin ha. Diplomat Group xususiy korxonasining diplomat jamoasi Guldiroz Qarsagiylar. Demak, davom etamiz azizlar. Sahnada birinchi shartimiz tanishtiruv sharti, g'alaba shabbodasi mavzusi bo'yicha 6 daqiqa vaqt, 5 ballik mezon, yumoristlar jamoasi. Qarshingizda jasur yuribdi, men yalinsa ham qo'shiq aytishga majbur qila olmagan jamoa. Yumoristlar jamoasi. Dardim ishi dardim obalar. Mana bola sahnaga chiqib oldik-ku. Ha. Bugun yarim final. Ha. Bugun barcha jamoa yutamiz keladi. Ha. Lekin bugun biz aniq yutqizamiz. Ey yigitlar, bir narsani tushunib olinglar. Bugun biz yutishimiz uchun, finalga chiqish, istiqlolda turishimiz uchun bir normalni bir simpatijni yuz kerak. Bir sallaga qarab tursam bir ichingda bir yaxshi yuz ko'rmadim. Mana masalan buni basharasini qarang. Turqini qarang. Buni apti. Buni apti. Yutadigan apti emas-da buni apti. Buni apti bir final bo'lib, buni apti saralash apti buniki. İlyon, bugün biz mabodo yutib qoldik. Finalda o'ynayapmiz. Sen qanday nishonlagan bo'larding? Qayt, qayt. Qara endi qara. Nastroyni yo'q, nol. Hamma xafa. Yutqizib qo'ydik. Unda qanday nishonlarding? Ha, mikrofon ishlab ketdi. Yutqizib qo'ydik dedim. Yig'layapsan, yig'layapsan. Unda qanday nishonlarding? Ko'ryapsizlarmi aziz muxlislar? Buni apti, farqi yo'q degan apti buniki. Endi buni aptini qaranglar.
Agar bunaqa apt menda bo'lganda, ko'chaga chiqmasa faqat yuyotgan bo'lardim. Kim bayaqda aptlari ana majlislarda turg'izib olib, faqat suv kishida ishlatgan apt uniki. Faqat suv kishida. Assalomu alaykum. Endi bayaqqa keladigan bo'lsak, nima meni tanishtirmading? Endi bayaqda aptlari aytishga uyaladigan apt bayaqdagi. Aptini qara. Kulma. Mən aptini. Aptini xunuklay qara. Hey, sən biz jamoadan chiqasanmi? Ha? Shu paytgacha aptinga qaramagan ekanman. Hey, umrilchi. Ha? Auzini apti. Endi bu yerda aptini qara. Bu yerda aptlari Turkistonga kirganiga xursand aptda bu yerdagi. Beyağda aptı, badbaşar aptı. He, normal ki. Şimdi beyağda figüraları. He, normal ki. Beyağda aptıları. Ha. 8. Mart'ta bayrandı fakat bir uzukta diye aptı. Ki, iler, beyağda aptı, bir camağımızda bir çıroğlu kız boğurdu, fakırlandı diye aptı masada beyağda. Ya. Şimdi, Kümüşkan, şimdi bugün YouTube koyduk da. Siz kendi bunu nişanlarken ulardınız. Jamoaga qiz kerak ekan-a bitta. Endi bu yerda apti, o'zini aptini oynada ko'rmasdan boshqalarning aptini ustidan kuladigan apti. Demak, biz badbasharlar nima demoqchimiz? Jizzax somsa deganda faqat yedigan somsani tushunadigan yuvarishlar jamoasi biz keldik. Assalomu alaykum. G'alaba shabbodasizlar, yuvarishlar jamoasi yana sahnada. Yumoristlar jamoasi, biz xuddi shu ahvolga tushdik. Malika savdo do'konlarida uchrab turadigan ayrim holatlar. Bu telefonlarni sotamiz, remont prashkalar, mina aksessuar. Yo, yo, yo. Olib chiqinglar. Telefon remont qilamiz, prashkalar solasizmi? Ha, yaxshi, yaxshi, rahmat. Bu telefon olamiz, sotamiz, mana remont qilamiz, prashkka, mirashkka. Gaplashdim, telefon. Telefon mana yangi, aka, yangi telefon bor mana, aka. Assalomu alaykum. Ha, yaxshimisiz? Aka, tushunmisiz? Ha. Telefon olasizmi? Yo, o'zim telefonim. Yo, ko'ring, ko'ring, aka, ko'ring. Yangi, yangi telefon. Ey, ey, men telefonim ko'r. Mana, mana, boshqalar ham bor. Yo'sh. Yo, o'zim telefonim, gaplashdim, olib qo'ydim birini. Buni qarang, zo'r funksiyalar bor buni. Qarang mana, mana. Ey, bola, kod, kodni nechta kod, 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 kod. 41 42. 41 42. Qir bir, qir ikki. U aka qarang, kodni ham sizga moslashgan ekan. Ha, o'zim kodim. Yo, nima de? Olasizmi yo'qmi? Sotib olaman boshqasiga bo'lsa. Qitib yuboring, qancha? 1 200 000. U 1 200 000? 8 000 olganman buni. Qachon olgansiz? O'tgan yil. Qachon olgansiz? O'tgan yil. Yo, qachon olgansiz? O'tgan yil. Yo, qachon olgansiz? O'tgan yil. O'n 3 yil bo'pti. Narxdan oshadimi? Ha? Olasizmi yo'qmi? Sotib olaman bo'lsa. Ha, bo'ldi, qitib yuboring, ha. Ha. 1 200 000 mi? Yaxshi kunlarga ishlating aka. Ha, yana bu kelib shu aksessuar remont qilamiz. Aka, ha, o'g'il nima olasizmi? Bor. Marhamat, tomosha qilamiz. Taksi haydovchisi sudlansa qanday bo'lardi? Hurmatli ayblanuvchi, sizga 5 yilga ozodlikdan mahrum qilamiz. Aka, ozroq o'shini qamoqxonaga borib kelishga yetmaydi-ku. Bo'pti, 6 yil qilib beramiz. Mayli, prosta yo'ldan odam chiqsa olamanda. Hammamiz ertalab erta turish uchun budilnikdan foydalanamiz. Tasavvur qilib ko'ring, avvalgi davrda budilniklar qanday bo'lgan? Ertalab 6 da uyg'otganmidim senga? Nimaga qulab qolasan? Agar yana qulab qolsa suyib tashlayman seni. Aziz muxlislar, hurmatli hakamlar hay'ati a'zolari, biz chiqishimiz so'ngida nima demoqchimiz?
Agar biz ana jamoani finalga o'tkazadigan bo'lsalaring, bu tovuqni so'yib sizlarga tabak yaqib beramiz. Agar endi mabodo chiqarmay qo'ysalaring, bu tovuqni so'yib o'zimiz yeymiz. Endi bu gapim bilan nima demoqchiman? Bugun baribir shu tovuqqa qiyin bo'lar ekan-da. Ha, albatta bu ham bir ko'taniki hazil edi. Biz sizlarga nima demoqchimiz, aziz qashqadaryoliklar? Toshkent. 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 Ha, aziz toshkentliklar, sizlarga nima demoqchimiz? Chiqishimiz so'ngida shuni aytmoqchimiz. Biz qanday bo'lmasin, bugun finalga yo'l olishimiz kerak. Buning uchun sizlar bizga yordam berishlaringiz kerak. Chunki Jizzax bilan Toshkent bir-biriga mana shunday tegib turgan yaqin qo'shnimiz. Orada hech qanaqa bizni ajratib turadigan hech narsa yo'q. O'rtada Sirdaryo bor-ku. Ana ko'ryapsizlarmi? Bitta finalga chiqamiz deb butun boshli Sirdaryo Jizzax Politexnika institutining yumoristlar jamoasi Guldiroz qarsagilar. Birinchi shartimiz bo'yicha davom etamiz va sahnaga irrigator jamoasini taklif qilamiz. Marhamat. Ping pong. Ting tong tong. Hurmatli xonimlar va janoblar, soat 22:00 bo'lganligi sababli maxsus kiyimlar do'konimiz yopiladi. Xaridingiz uchun tashakkur. Ting tong tong. Bobo! Bobo! Bachelor Toshkent ilida mikrofoni bor qo'lida Bachelor Toshkent ilida mikrofoni bor qo'lida Nozlanib hazil qilar u muxlislarning yonida Nozlanib hazil qilar u muxlislarning yonida Bunchalar yoqimli o'zi o'ziga ham ohang so'zi Bunchalar yoqimli o'zi o'ziga ham ohang so'zi Finalga chiqadi o'zi ye ya hey ya hey ya hey ya hey yangi yulduzmi yo'q yo'q irrigatorni diplomatmi yo'q hey yo'q hey irrigatorni Bülüm aka, tamam mı? Kursağımızdayız, sohbetlerde işleriz, komat. Assalamu aleyküm Toshkent, assalamu aleyküm Turkistan, karşınızda irrigator cemaze! Tata tata! Bunu size yapma bor. Babay? Şöyle yapma bor. Yan gündüz muhlisler bor mu? Bir küçük gelip sıra küçüle. Pas ettiğin muhlisler var mı? Gördün mü Cora? Masaya geldim ki. Özbekistan muhlisleri, KBS muhlisleri hiç kaçan cemaat anlamaydı. Doğru. Bana şundayı hamma cemaat şundayı karsak çalı verirdi. Hakemler silam gördüğünüz ama uç Mart'ta bağlanlattım yani bir de bağlanlatsak 5-5-5. Hey mana, to'xta. Ha. Mana gapim bor. Gapir. Bugun biz eng katta bal bilan birinchi o'rin bilan finalga chiqamiz. Oo, nimaga ishonib uncha katta gapirdingiz? Nimaga emas. Kimga deng? Kimga? Kimga? Biz Buxorodan-ku. Ichkarida odamimiz bor. Kim? Bobur, Bobo Murat. Hey, hey, yangilik ne istiyorsun? Yok. Özür yangilik. Hoş. Bugün yarın finalda bize yutkızsak, üstümüz her birimizde bitteden moşine bereken. Ooo, yutsak ki? Yutkızsak gerek.
Tohta! Yut kıssak gerek de yapsan. Lekin bizni Buxoroda kançadan kança odamlar. Otonalarımız duo kılıp yutuşumuzu poylap durdu. Doğru. Maşinada yürüsen. Lekin çetten turgan odam ana yut kızgan bollar dese yomon alam kıladı. Doğru. Törtte balonu bor. Rülü bor. Üründüğü bor. Üründüğü bitti çiroylu kız. Bagajda 1 milyon pul. Mijigar. Yut kısa kereke. Володя, ты мой герой. Ассалому алейкум, азиз мухлислар. Қаршигизда улкан ирригатор жамоаси оддий бир азоси. Рахмат, давом этамиз. Бизда илк сахна кўриниши Бухоролик бола Тошкентда Ишкалда кўрамиз. Voy okey, o çoğda düşmüyorum ama okey. O kilit kendim diye okey. İbi. Makali. Devam etmemiz bizden navbatdagi sahna ko'rinishi paxta terimidagi uchrab turadigan antiqa bir holat. Ko'ramiz. Boşluk. Hey, tekşirici kamisa geldi. Kamisa, kanı kamisa. Mama, seyre mama. Bacalarını kıynat. Ma, bu işçilerini kıynat. Malatsi! Rahmat. Yo. Bilamiz. Shunaqa bachamiz. Bunaqa o'zi bir 15 minut chiqmoqchi edik. Mana unaqa yaxshi kunlingizlar, shuning uchun tugatyapmiz. Yo, hayajonlanibdi. Hayajonlanib, chapak chalmanglar, hayajonlanibdilar. G'alaba shabbodasi. Endi shu gapni qo'yishmasak bo'lmasdi. Hozir xo'sh shu gapni qo'yishmasak balimiz qirqilardi. Endi nima demoqchi edik endi? Malatsi. Mana nima deymiz, zo'r chiqdi, ko'ringizlar zo'r chiqdi, zo'r deyka, keyin biz aka mos. Endi asallam ikkita shirin. Elmurjon qani? Elmurjon qani? Mana keldilar aka. Mana qarsakchalardim lekin shu kishiga. Endi Elmurodiyev, Qozog'istondan kelganlar, lekin sal adashgan odamsiz. Shu zekavirab ko'rsatuvda chiqib ikkinchi o'rinni olib adashgansiz. Mana bu siz qevezetasiz. Xudo xohlasa qevezetasiz, birinchi o'rinni olasiz. Aka, ayting. Demak, sahnada irrigator jamoasi! Toshkent irrigatsiya va qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash muhandislari instituti Buxoro filiali irrigator jamoasi Guldiroz Qarasagilar. Qolaversa mazkur jamoaning chiqishlarida yaqindan yordam bergan The Cover Up ko'rsatuvining 3-chi mavsumi finalchisi Elmurod Ziyayevga ham Guldiroz Qarasagilar. Birinchi shartimiz bo'yicha sahnada Toshkent axborot texnologiyalari universiteti pozitiv jamoasi. Yarim final yo'llanmasini qo'lga kiritadi. Toshkent axborot texnologiyalari universitetining pozitiv jamoasi. Pozitiv jamoasi.
my girl, make your bum so, bum so, Nicky bum so, Nicky bum so, bum so, Nicky bum so, Nicky bum so, bum so, Nicky bum so, Nicky bum so. What you gonna do with that dessert? Do what, do that, do what, do that. What you gonna do, what do that, do what do that, do what do that. Bolalar bugun qanaqa o'yin? Yarim final. Qanaqa o'yin? Yarim final. Qanaqa o'yin? Yarim final. O'zi qanaqa o'yin bu? Hurmatli muxlislar, bir narsani bilib olinglar. Men yarim finalning yarim odamiman. Assalomu alaykum. Mana. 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 Nima qilyapsan u? Muxlislarimizga g'alaba shabodasini uzatyapman. Sen g'alaba shabodasi emas, talaba shabodasini uzatib qo'yding hozir. Rahmat. Rahmat. Unutilmas tug'ilgan kun bo'ldi, bor-ku, rahmat sizlarga. Bo'ldi, qaytarilmaydi, boshqa qaytarilmaydi, rahmat sizlarga. Assalomu alaykum hammaga, hurmatli hakamlar, assalomu alaykum. Bitta narsani aytib qo'y. Bugun biz yaxshi tayyorgarlik ko'rmaganmiz. Mabodo yutqizib qo'ysak, va'da beraman, finalga yaxshi tayyorlanib kelamiz. Nima bo'lyapti? Nima bo'lyapti? Tug'ilgan kunim bugun mana. Tabriklaymiz, tabriklaymiz. Mana mama Olimxo'ja akan sovg'alari. Tabriklaymiz. Mana mama Bobur akan sovg'alari. Mana mama Mo'lud opa sovg'alari. Bu hech nima yo'q u. Shu hech narsa berganlar yo'q-da. Azim aka? Mana bu nima bu? Bu Olim akan sovg'asi. Yosh bolamisiz? Mickey Mouse ham sovg'a oladi. Tavba qildim. Och ko'ramiz. Och ko'ramiz. Ochim xon. Only Olim aka bekor ketmabsiz-a, sovg'ani uyinda ochgin deb. Azim, mabodo sovg'ang yoqmasa menga ber. Maqsadga. Yo. Bugun yarim final. Hamma javobgarlikni o'z bo'yiniga olish kerak. Shuning uchun Sanjar, sen nimaga javob berasan? Qarsakka. Maladis. Anvar, siz nimaga javob berasiz? Rekvizitlarga javob beraman. Zo'r, javob sen nimaga javob berasan? Raqsga o'ki. Xo'p, Maqsad aka, sizga bu narsa bo'lsa kim javob beradi? Azim. Azim. Men aytdim-ku, rekvizitga men javob beraman. Qarang. Ha, hozirda ketdik-a? Tohir, sen nimaga javob berasan? Aka, men kulgiga javob beraman. Qanaqasiga? Mayna ochiliqmi? Menga unaqa gapirmayman. Shu aka, hozir bitta telefon qilaman, hayotingizni hal qilib qo'yaman. Bilasiz, men ham adam qayerda ishlaydilar. Qayerda? Vashcha katta joyda ishlaydilar. Endi sizlarga savol, nimaga aynan shunaqalarni adas katta joyda ishlaydi? Yo'q, bugun bizlar bilan kuchli jamoa o'ynayapti. Xorazmdan diplomat jamoasi kelgan. Xo'p, Xorazmdan og'alarim kelibdi-ku, men salomlashib kelay hozir. Sanjar aka. Mayli, Buxorodan irrigator kelgan. Ibi, bachalar kelibdi-ku. Go'fa qayrasanlar, bera ketyapti, bo'lyapti bera. Mayli, eng qizig'i agrardan yangi yulduzlar kelgan. Ay, bey, mana nima deydi? Meni ko'kim keldimi? Ko'ka qashirdan siz salomatsizmi, yo'q sog'lig'ingizmi? Tohir, Jizzaxdan yumoristlar kelgan. Oke, qo'y yuboringni, oke. Toshkentlikman u men. Sonsoz akasi qurudi, nima bo'libdi ekan? Xonzodaxon, va nihoyat mana sahnada ikkalamiz yolg'iz qoldik. Demak, biz boshladik. Ey, bilasman, bilasman Sanjar aka, men sizning muxlisingizman. Siz sahnaga chiqqan vaqtda boqil, ishlarda turing. Azizlar, bizda birinchi sahna ko'rinishi yaxshi ko'rgan qizini boshqasi bilan ushlab olgan yigit. Yangasiz chiqqaningizda men jilli bo'lib qoldim. Mana men. Voy, tushunmadim Xonzo. Men tushundim aka. Kelib kelay bola. Paltosi bor bola. Sharifli bola. Qizil kasimli.
Ve karışımlı bola. Çınmadım. Siz kimsiniz? Memani gittim gapiriyorsunuz. Bari ne? Kızıl köfteli kız. Azizler, devam etmemiz bize kendi sahneye koyunuşu. Bilmemiz bugün günde butikler cüdeyem kopayıp ketken. Anayını taza orkulin yıllar otup adamlar kim ornege karopka kiygende kandayı bolarda. Bizde yatakhanı aldı dage butik. Keliyle bana karopkele var karopkele oluyla. Keliyle bana karopkele var karopkele bana karopkele oluyla. Manyam karopka o büyüğü. Ha, karopka kiygisi bak. Assalamu aleyküm hacı. Assalamu aleyküm. Yaşı mısınız? Rahmat. Sevgen kızımge. Yaşı karopkele acıdan bağlı. Vay. Zor adam var. Hani? Vay. Mana mini karobkalar adam var mana. Zor karobka bu. Kakras qizga yarashadi. Qancha? Bo'lma, 3000. Yo, bo'lmaydi. O'bini. Keyin sabr. Acha o'zimga mos. Ha, mikrofon tuting. Ha, o'zimga. Aha, o'zingizga. Ha, talabalarga mos. Bor, talabalarga mos bor. Mana yangi kelgan karobka bor mana. Qancha? Bo'lma 2000. Ehe, qimmat o'cha. Qimmatmi? Talabalarga mos. Yotoqxonada kiyiradigan. Yotoqxonada kiyadigan. Voy, seriya kelgani bor mana. Ko'rsat aka. Hozir mana 2 ta varro bor mana. Ana. 5 so'mdan 1000 so'm. Zo'r. Aka qana kiyaman buni? Olas. Yotoqxonaga kirib, shunda tutasiz, ket yurasiz vodiylariga ham. Hali. Ha, mayli, yo'q aka. Tezroq ro'y bering, soat 10 bo'ldi. Yotoqxonaga kirgizmaydi kamenda. Hey, hey. Nima qostanlar bu yerda? Yo'qol yotoqxonangga. Ey, uzr. Oga qanaqa ekan? Zo'r aka, yoqdi, lekin shomollab qo'yamanda. Ha, bo'l. Rahmat. Rahmat azizlar, biz chiqishim so'ngida bir haqiqatni aytmoqchimiz. Maqsad aka, sizga bitta haqiqat aytamiz. Ayt. To'g'risini aytganda aka, sizni jamoaga asrab olganmiz. Yo'q, bo'lishi mumkin emas. Bir kun repetitsiya qilayotgandik, eshik taqillab qoldi. Yo'q, bo'lishi mumkin emas. Jamoa bilan eshikni oldiga borib, eshikni ochib, u yoqqa qaradik. Yo'q, unaqa dema. Bu yoqqa qaradik, hech kim yo'q. Yo'q, unaqa demasin, bo'ldi qil. Shunda pastga qarasang, savat turibdi. Yo'q, azim gapirma, bo'ldi. Savat shunda ochib qarasang. Yo'q, olma bor ekan. Rahmat sizlar bilan pozitiv jamoasi bo'ldi. Aslini olganda biz bir jamoamiz. Karbon kordun tuyaları bozlap keler Nor tuyada mene yoram rosa yeglap keler Menge berge vandaları esten çıkıp Ostonası tıllar Toshkent Axborot Texnologiyalari Universiteti pozitiv jamoasi Guldiroz Qarchagiylar. Azizlar, davom etamiz. Birinchi shartimiz tanishtiruv sharti. 6 daqiqa vaqt, 5 ballik mezon. Sahnaga qo'noqlar va zukkolar ko'rik tanlovi 2017-yilgi mavsum. Faxrli 3-chi o'rin egalari. Toshkent Davlat Agrar Universiteti yangi yulduzlar jamoasini taklif qilamiz. Marhamat. Bugun yarim final. Yarim finalga yangi yulduzlar jamoasi juda ham kuchli tayyorgarlik ko'rib kelgan. Biz bugün G'alaba shabbodasi bilan ham nafas yurishga qaror qildik. Sahnaga chiqqan muxlislarning jonini rohat uchun sahnada o'ynaydigan jamoa. Yangi yulduzlar jamoasi! Assalomu alaykum. Bu yarim final. Oxirgi o'yin kuchli o'yin bo'ladi. Kellaring mana shu yarim finalga chiqqan jamoalarni chaqaloq deb tasavvur qilasiz. Qanaqasi? Men ularni bag'rimga olaman. Ber. O'y aynan. Navigator. Voy, men ustad tushib ketdim. Ustad tushib ketdim. Qara. Kim bular? O'chir ovozingni. Gap aylanib egasini topar. Sal. Ya to'xtang. Bular bag'ringizga sig'maydi bular. Hey, hakemle işe karılaşma, sol! Oy, ben çişliyorum, karı, olma bunu. Kaç cam oğlum? İrigatör de karı, ben çişliyorum, yaptım. Ya irigatör de mi, sen çişliydin? Şimdi bunlar yaşta kalık, hayırda çişleşmek, hayırda çişleşmek, nasıl kim bilmeyiz?
Ya bir önüne gel, ya da geri git. Ya da bana bırak hadi, bu nasıl bir beat? Bir gün kalsın, bir gün varsın, bir gün yoksun bazen tuhaf. Kalesler! Kalay uzun casbı. Kalaysın Ali. Şurumuz koy aytıyor. Kaysın da gebre yapsınlar. Karakalpakşı. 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 Hey yiğitler, benim karakalpak manku. Bak karakalpakçı gebre ya. Söyle, söyle, söyle. Bana bugün kafası... Söyle. Söyle. Bana bugün kafası yakışık oluyor. Karakalpakçı gebre mi yapar? Söyle diye getirdim sana. Bana kafası gebre mi yapar? Söyle, söyle. Talip gebre mi yapar? Bol, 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 bol. Hava atırım ben. Taşın ekip seni görüşüp şivasını ütkeler tıkılıyor. Gebre bak, var. Ali iki. Ben... Hani bir tanesi için ben değil mi? Diplomat kurtarıp çıktınız az. Ha. Şimdi bunlarını biz götürmezsek başka kim götürerdi? bir tane arsam bir koyun lan. Bunlarını bugün götürürsem, paske çürüp alırsam benim kolumda. İçinde ne var bunun içinde? O şey mi? O şey. Ayy, bu Horazm çocuklar geldi. O? O? Hey! Hey, ne böyle yaptı? İşte tuğulgen kim böyle yaptı? Tuğulgen kim? Ha? Kim tuğulgen kim böyle yaptı? Diplomat, diplomat ne işte tuğulgen kim böyle yaptı? Kara. Hey. Kara, kara, kara. Tuğulgen kim de oturken lan, korkut da şeyim. Davay, davay, davay. Korkut, davay. Mayli, mayli. Diplomat özümüzde temamız mı? Özümüzde mabız uyumuz. Hop, tuğul. Kelile bulayga özümüzde üniversitetine bir tanıştırışımız gerek. Hop, doğru. Hop, doğru. Mesela üniversitetimizde tekişli yakışı çıraylı çıraylı coylarını bulayga kursatışımız gerek. Doğru. Oldu. Onda oyundan keyin 8 sodan yığasarlarda rektör duyga baramız. Vay. Nime gerektir duyga? Çünkü üniversitetge tekişli başka çıraylı coy yok da bizde. yakışı, yakışı, yakışı. Bu üniversiteden özümüzdeki. Topa tol. Bir olay yaptı, camanlarda hiç kim üylemeyen de yaptı. Şunun için üylençinle gerek ilgili. Hey, ne duası? Biz hali kişkinemiz. İçimizin kottamız siz, birinci siz üylenen. Kottasız. Doğru. Ben Toşkin'de katta kişikliğe kadar üylenedim. yiğitler, kareler. Bizler bugün 800 adam kara oturttu. Vay, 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 vay. Camı kısavlaydıken bu sefer 1604 de kuz kara oturttu. Vay, vay. Hey, 8 ikiteden kısavla geldi, 1600 de kız bo'ladi. Babra kadar açki var. Ha, 4 de kısavla geldi. Lekin, benim 8 de adam, Mahmut'a turgan, sahne turgan, cemalarını siyom ki kuatken kameracılar gibi asan mez. Ne demek asan? Yedi uzun boladım, 2 saat bitti, deşke kadar götürüştü. Mahmut'a ben telefon numarını hiç kimge vermeydik, yegane cema, yegane yıldızlar biz... Gitti! Ko'ramiz, ko'ramiz bizning ilk sahna ko'rinishi juda ham qayg'uli voqea. Voy jigarim, voy jigarim. Jonimga darbonimdi ya, voy jigarim. Nima bo'ldi? Dekanimizni berib qo'ydi. Mayli, bu dekaningizga o'xshamaydi-ku. Dekanimiz rektoratda malisi bor ekan, o'rniga bir rektor jo'natdi. Voy jigarim. Ajlar ko'ramiz, armiyada harbiy xizmatda yurgan yigit ko'chada sevgan qizini boshqa bir yigit bilan ko'rib qolganda qanday bo'lardi? Askar bo'ldim, onajon. Farg'ona brat, uxlaganda so'laga ovqat aytdi. Askar bo'ldim, onajon. Ha brat, rostdan so'laga ovqat. Hamma chap tarafdan o'qib. Ko'ramiz, ko'ramiz bizda oldindan hamma narsaga tayyor turadigan domli. Assalomu alaykum. Biz korrupsiyaga qarshi kurash bo'limidanmiz. Siz talabalarni bor pulini yeb qo'yganingiz uchun qamalasiz. Xabarim bor, 76-chi modda 6 yildan 7 yilgacha. Qani yuraveringlar. Bu bemi yo'q.
Rahmat. Rahmat azizler. Oğlum aka, biz o'tgan yili final bosqichida 3-chi o'rni olgan paytimiz, mavsum davomida qilgan mehnatimiz ko'z oldimizdan o'tdi. Keyingi yil finalga chiqamizmi degan o'ylar ham bo'ldi. Lekin biz bu yilgi mavsumga chempion bo'lish uchun keldik. Aziz muxlislar, biz sizga so'z beramiz, biz bu yil aniq chempion bo'lamiz. Endi Tolibxo'ja ja o'ziga ishonyapti. To'g'risi. Lekin sahnaga ishonmay chiqqandan shu Tolibga o'xshab ishonib chiqqan bir yaxshida. Rahmat sizler bilen Toshkent Devlet Agrar Üniversitesi'nin yangi Yıldızlar Jamoası! Toshkent Devlet Agrar Üniversitesi yangi Yıldızlar Jamoası Güldür Asgar Segiler. Navbatdagi şartımız biatlon şartı. Mazkur şartta har bir jamoadan 2 nafardan ishtirokchi ishtirok etadi. Demak, har bir ishtirokchi 2tadan hazil, qisqa hazilni bizga o'qib eshittiradi va bir davra yakuniga yetganidan so'ng hakamlar hay'ati a'zolari qaysi jamoadan bir nafar ishtirokchi bizni tark etishini aytib o'tishadi. Shu tariqa davom etadi va ishtirokchilari qolmagan dastlabki jamoa 0.6 balni qo'lga kiritadi. Ana shundan so'ng 0.7, 0.8, 0.9 va 1 ball egalari aniqlanadi. Unga qadar esa biz birinchi shartimiz bo'yicha hakamlarga yuzlanamiz. Demak, maksimum 5 ball diplomat jamoasiga qo'yilgan ballar. 5 5 5 5 5 ball. Yumoristlar jamoasiga qo'yilgan ballar 4 5 4 5 5 ball. Irrigator jamoasiga qo'yilgan ballar 4 4 5 4 5 ball. Pozitiv jamoasiga qo'yilgan ballar 4 5 5 5 5 ball. Hamda yangi yulduzlar jamoasiga qo'yilgan ballar 5 5 5 5 5 ball. Bu ham hali hammasi emas. Demak, davom etamiz va biatlon sharti, bu shartimizni ham diplomat jamoasi boshlab beradi. Marhamat. Eshiklar sotiladigan do'konga o'g'irlikka tushgan o'g'rilar 2 soat qaysi eshikdan chiqarini bilmasdan qo'lga tushib qolishibdi. Rahmat. Ikkinchisi, har qadamingni o'ylab bos. Otasidan shu nasihatni olgan sportchi yugurish musobaqasida oxirgi bo'lib yetib kelibdi. Yaxshi. Yumoristlar, xunoqlar va zukkolar ko'rik tanlovida dekanlar haqida hazil qilinsa, orqada o'tirgan zam dekanlar kulsharkan. Yaxshi. İkinci hazil. Avvallari million jamoasi qissa qissa qo'shiqlar aytib, ummonni ustidan kulishardi. Hozir ummondan bopladi, ajrab ketib million ustidan kulib ketdi. Yaxshi. Irrigator. Rahmat. Men bitta narsaga umuman tushunmayman-da. Meni ko'rgan odamlar sen Hindistondan bo'lsan kerak deydi. Yo'q, sen Hindistondan kelib qolgansan deydi. Odamlar, men o'zbekman, pasportimga ham yozilgan. Islomov Suhrob Amitakh Bachchan o'g'li. Rahmat, ikkinchisi. Pul qo'lni kiri deyishadi. Yuzini kiri bo'lganda milliarder bo'lib ketgan bo'lardim. Yaxshi. Pozitiv. Bolalarni kichkina deb prikol qiladigan qizlar diqqatiga. Burgani ham kichkinasi yomon chaqadi lekin. Mana ikkinchisi. Yengil tabiat sigir qo'shni mahallaga ham sut berar ekan. Yangi yulduzlar. Yomoni hozir qaranglar. Mana qo'y so'yilishdan oldin qassobga qarab birinchi bo'lib aytadigan gapi, odam bo'lib keldik, odam bo'laylik. O'ldi qo'y. Qivizi ichilarda alami bor ari qivizi ichilarni paklon qilishini kutib o'tirar ekan. Yaxshi va hakamlar hay'ati a'zolariga yuzlanamiz. Qaysi jamoa ishtirokchidan mahrum bo'ladi? Yumoristlar jamoasidan ishtirokchimiz tark etadi bizni. Rahmat. Davom etamiz. Diplomat Ektor Cooper boshchiligidagi O'zbekiston terma jamoasi agar bu safar ham jahon chempionatiga chiqa olmasa, O'zbekiston futbol federatsiyasi terma jamoaga bosh murabbiy qilib sehrgar Merlinni olib kelishmoqchi ekan. Agar bu ham bizga yordam bermasa, biz futbolga qarshimiz.
Yaxshi, keyingisi. Bu dünyada pul muhim emas. Pul ko'lning kiri. Hamma narsa ham pulga bog'liq emas. Mehr muhabbatni, qadr oqibatni pulga sotib olib bo'lmaydi. Xuddi shunday gaplar bilan puli qolmagan talaba o'zini o'zi o'tar ekan. Yaxshi. Yumoristlar. Adrenalin shousida qatnashib, yutqazib ketgan akamiz jahl bilan qarab, hali ko'rasizlar, yana kel boshqa oila bilan kelib yutib ketaman deyarmish. Yaxshi. Keyingisi. Hurmatli xonandamiz Munisa Rizayeva, yangi kiyimlaringiz bilan tushgan video, rasmlaringizni Instagramga iltimos qo'ymang. Men hamma megabaytim o'shanga ketib qolyapti. Marhamat, irrigator. Kayf so'zi kayfiyat so'zidan olingan bo'lib, mazza qilaman degan ma'noni bildirar ekan. Ikkinchisi. Kuni kecha bizning qishloqda kuniga 8 ta tuxum qo'ygan tovuqni yengiltak tovuq deb katakdan haydab yuborishdi. Pozitiv. Juda ham ispas bola o'zini juda ham ispas qiz deb o'ylar ekan. Ikkinchisi. Bizda reklama. Qorinda yig'ilsa dam, uydan chiqarib yuboradi dadam. Yangi yulduzlar. Navoiy akalarimiz birovni urushdan oldin yuziga azgina yog' surkab, sedini sep, keyin shapaloq tashirgan. Ikkinchisi. Bir kuni ishib olgan naushnik adashib zaryadkani teshikka kirib ketib qolibdi. Hakamlar, menimcha barcha narsa ayon. Irrigator jamoasidan ishtirokchi tark etadi. Rahmat, Suprob. Diplomat, marhamat. Uyingiz yonyaptimi? Unday bo'lsa yordam bering, uyim yonyapti so'zini 4 ta 7 raqamga SMS tarzida jo'nating. Eng ko'p SMS jo'natgan insonga o't o'chirish mashinasi yuboriladi. Ikkinchisi. Maktabda 30 yil ishlagan o'qituvchi qamoqxonaga direktor etib tayinlandi va u o'zini ko'rsatish maqsadida har payshanbani ochiq eshiklar kuni deya e'lon qildi. Yumoristlar. Va biz kecha Toshkentga keldik, juda ham zamonaviy eshiklarni ko'rdik. Shuni oldiga boraversangiz ochilib ketar ekan. Bunaqa eshiklar ham bizda bor, faqat uni yopib qo'ysangiz ham ochilib ketaveradi. Ikkinchi qazil. Birinchi marta qimizga qatnashayotgan yigit hakamlar hay'atini alohida bir jamoa deb o'ylar ekan. Irrigator. Marhamat. Rahmat. Rahmat, rahmat. Ben ne işte aytam ama? İki defa zaten. İki defa? Ben bir tane aytam. Bir tane aytam ama iki martta yolup gitti. Bang, bang, bang. Şunu ilk de kılıp kabul kılasla. En ikincisi. Tamam. Hakemler güzel ama iki defa zaten orunda kabul kılamız mı? Kabul kılamız. Marhamat, pozitif. Üçte iPhone X bitti joyga yig'ilsa uyat bo'lar ekan. Marhamat, ikinci hazil. Yengi tushgan kelin, kelin salom qilaverib press chiqib ketdi. Yangi yulduzlar. Press chiqib ketgan hazil. Anchadan beri go'sh yemagan domlalarimiz sessiya payt Qashqadaryolik bolalarga savol beraverib eshitmayapti. Ikkinchi g'azal. Fantaziyasi juda ham kuchli yotoqxonada turadigan talabalar Rolton deya ham payshanba kuni lagan deyirkan. Hakamlar menimcha. Diplomat va yumoristlar jamoasiga bittadan jarima hazil. Bittadan jarima hazil. Marhamat, diplomat boshlaymiz. Olam aka o'zini rejissyorlik sohasida sinab ko'rdi. Uning filmlari bilan tanishing. Aldangan Umar, O'tgan Umarlar, Umardan Umargacha, Ikki Umar orasi, Sariq Umarni minib, Sen Umar emassan.
Va nihoyat oxirgi premyera 10 ta Umar bolasi. Marhamat, yumoristlar. Jizzaxda bo'lgan voqea. Bir kuni dekan bilan zamdekan darsga talabalarni tekshirishga kirsa, zamdekan talabalarni turg'izib, "Galusing qani, ko'ylaging qani?" desa, dekan qarab turib, "Oho, zamdekan, u kessakdan ham cho'q chiqib ketdimi?" deyarmish. Hakamlar, yumoristlar jamoasi tark etadi bizni va 0.6 balni qo'lga kiritadi. Rahmat, yumoristlar jamoasi egalari chiqarsa kelar. Davom etamiz va yana diplomatga yuzlanamiz. Marhamat. Bizning jamoa shiori: hech qachon taslim bo'lma, oxirgacha sharmanda bo'l. Hayotda oliy janob erkaklar qolmagan deyishadi. Bu bo'lmagan gap. Mana masalan, kecha men xotinimga soyabon tutib turdim, u esa mashina g'ildiragini almashtirdi. Irrigator. Rahmat. Men nechta aytaman? Nechta xolasang aytasan? Men o'zim ikkita aytaman. Xo'p. Men o'zim uchta aytaman. Ikkitasi o'zimga, bittasi diplomatdagi akalarga cho'tasinlar bo'libdi. Rahmat. Manga. Hozir nechta bo'ldi? Bitta bo'ldi, ikki, shoshilmang. Mana O'z tamom qildim. Endi sen ham shoshilma, bu ikkinchisi edi. Rahmat. Rahmat. Marhamat, pozitiv. Shukrlar Isroilov 100 metrga yugurish bo'yicha eng yaxshi natijasi 7 metr ekan. İkinci hazıl. Kuni kecha talpan tagida qolgan akamiz bugün pulni tagida qopdi. Shu joyiga men bo'lsam bo'lmasmidi? Yangi yildizlar. Kuni kecha Yaponiya maktabidan 3 yildan beri bekinib o'qib yurgan karis bolani shovib olishibdi. İkinci hazıl. Qulog'i yaxshi eshitmaydigan dekan yonida stars topib yurar ekan. Hakamlar. Pozitiv jamoasidan ishtirokchi tark etadi bizni. Rahmat, pozitiv. Faqat bitta iltimos, Umarbek, irrigator jamoasini biz hurmat qilyapmiz improvizatsiya uchun, lekin hazillam eshitkimiz bor. Albatta, ustoz. Demak, navbatdagi davra diplomat. Marhamat. Yaqinda maktabda mehnat fani o'qituvchilari va jismoniy tarbiya o'qituvchilari o'zaro mushlashdi. To'g'ri, boks va karate bilan shug'ullanganlar kuchli, ammo ketmon va botlarni zarba bo'lakcha. Yaxshi. Ikkinchi hazil. Barchaga tanish reklama. Tanishing Ichkiyov Enrico. Ko'chada kirilganda kirilaman, uyda mazza qilib kir yuvaman. Irrigator jamoasi, demak, tanbehni inobatga olasizlar. Bobom aytgan. Momonga aytgan, kim bobom Marufga aytgan, Maruf Isqilovga aytgan, kim million ketgan, malades yaxshi qopti o'zi. Ikkinchisi. Mana Jahongir Pozuljonov ustozimni qo'shiq ayta olmaydi deganlar balon yebdi. U kishi rol o'ynolmaydilar. Yaxshi, pozitiv. Magazinlardan turistlar uchun yangilik. Olma Apple 6000, apelsin Orange 16000, asal xone 1 million. Javlon Shodmonov filmlarini ko'p ko'radigan bola disk uloqtirish bo'yicha jahon chempioni bo'ldi. Yaxshi. Ana endi yangildizlar. Bir kuni homilador bo'lib qolgan samolyot odamlarni qo'liga pul tarqatib, uzr, menga og'ir ko'tarish mumkin emas debdi. İkinci hazıl. Endi boshqa universitetlarni bilmadim-u, lekin bizani universitetda sessiyadan keyin universitet hududida tank izlari paydo bo'ladi lekin. Hakamlar. Diplomat jamoasi a'zosi bilan xayrlashamiz. Rahmat, diplomat jamoasi, demak, bir nafar ishtirokchi tark etadi va davom etamiz. Marhamat. Juda rahimdil qassob qo'ylarni oldin narkoz qilib, keyin soyarkan. İkinci hazil.
Endi tug'layotgan jirafa bolasining ilk muammosi 4 metr balandlikdan yerga eson-omon tushib olishdir. Yaxshi, irrigator. Toshkentli odamlar samolyotga minsa, mazza qilar ekan o'zicha. Buxoroliklar samolyotni ko'rsa, mazza qiladi o'zicha. Ikkinchi hazil. Ikkinchisi, men endi Toshkentga kelib shuni aniqladim. Toshkentliklar kuchukni uyga boqarganlar-da. Mana bizada boshqacha. Mana dadam kuchukni uyga boqarlar. Katta qillar, o'qitdilar, mana yo'l kira, pul berlar sizlarga, biatlon aytib beribdi. Pozitiv. Bir toshkentlik yigit xorazmlik qiz bilan gaplashdi va xorazmlik qiz galing desa, yo'q, meni galim emas, dur bilan adashtiribsiz debdi. İkinci hazil. Jim Carrey tug'ilishidan oldin oyisi adasiga shu kerakmi degan asa deganida adasi oyisiga Jim Carrey degan ekan. Yangi yulduzlar. Bir kuni sevgisiga yeta olmay qolgan bola ko'chaga shartta chiqib taksi to'xtatib, shunda sevgisini avg'on qilib, shunda sevgilisiga qarab qipti. Olimlarning ichiga qaraganda nohotning ichi to'la havo bo'lgan. Hakamlar Yangi yulduzlardan tark etadi jamoa a'zosi. Rahmat, demak, yangi yulduzlar. Davom etamiz. Diplomat, marhamat. Super kontraktga o'xshagan qizlarga faqatgina Superman sovchi yuborishga qurb yetar ekan. İkinci hazil. Obro'ni saqlash vazirligi ogohlantiradi. Gudok tashlash obro'ning 2 sentdan pastligini bildiradi. Irrigator. Xitoyliklar Mi smartfonunu o'ylab chiqarganini eshitgan g'ijdivonliklar sirazi si degan smartfonunu o'ylab chiqarishdi. Yaxshi. İkincisi, bunu kulgiroq qaranglar o'zi. Mana unaqa manaman. Manaman to'g'ri Toshkentlikman deydigan o'kalar. Bir ko'lang yeching maykani ko'raylik qani. Pozitiv. Bir sutka yashaydigan kapalak uzoq umr ko'raman deb jinoyat qilib 15 sutka qamalib ketibdi. Ikkinchi hazil. Avtobusda konduktor bo'lib ishlaydigan opamiz eriga sizda nima ekan degani uchun shapaloy edi. Yangi yulduzlar. Afrikada hamma bir-birining ko'ziga issiq ko'rinar ekan. Ikkinchi hazil. Bitta suyuqlag'mon qovurmalag'monning bo'yiga osil tegibdi. Hakamlar irrigator jamoasi tark etadi. Demak, irrigator jamoasi 0.7 balni qo'lga kiritadi. Rahmat, Guldiroz Qarsegiylar irrigator jamoasiga. Diplomat, marhamat. Juda uyalchang bolalar cho'milayotganda chiroqni o'chirib qo'yishar ekan. Ikkinchi hazil. Sochimdan ko'p oshig'im debdi bir taqir bosh qiz. Pozitiv. Boshini oftob urgan tovuq qovurilgan tuxum qo'yayotgan ekan. Ikkinchi hazil. Bitta bola o'zini 9-chi etajdan tashab yerni yorib tishib o'tib metroga tushib paxtagordan peresatga uyiga yetibdi. Muhammad Ali, yangi yulduzlar. Kotibasi xunuk boshliqlar ishdan uyiga erta qaytib ketargan. İkinci hazil. Darsda en bisi ko'p bolalar universitetni tugatgandan keyin en buga ishga kirib ketargan. Va Jasur, xayrlashamiz. O'zi bilib turibdi. Diplomat jamoasi 0.8 balni qo'lga kiritadi, demak. Davom etamiz. Bizda biatlon shartidagi o'ziga xos final. Marhamat, pozitiv. Avtomatida o'q qolmagan askar so'kinib jang qilar ekan. Ikkinchi hazil. Time of boshlovchisi Azizbek Umurzoqov kuyov jo'ra bo'ldi va kelinni bitta xonaga yashirib qo'yib, kuyovga 30 daqiqa vaqt berdi. O'zlari ham shu yerda.
Marhamat, yangi yulduzlar. Bizda maqol. Yeb to'ymagan qamalib ketibdi. İkincisi? Erni er qiladigan ham, qora yer qiladigan ham bu agrarni qizlari. Hakamlar? Agar hazillar bo'lsa, demak, jarima. Marhamat. Bittadan, ikkitadan. Bittadan. Pozitiv jamoasi. Boriga baraka boshlovchisi uyida janjal bo'lib qolsa, salfetka beraman, jangni shu yerda to'xtatamiz dirgan. Yangi yulduzlar. Ko'pchilik qizlar 100 metr narida kelayotgan mashinaning Nexia'ligini bilsa, bizning agrarni qizlari 500 metr narida kelayotgan mashinaning motori buzilib, bolti bo'sha, moyi oqib orqasida. Endi hakamlar hay'ati a'zolariga yuzlanamiz. Hakamlar hay'ati yakdil. Yangi yulduzlar jamoasi 0.9 ball. Pozitiv jamoasi 1 ballga ega bo'ladi. Rahmat. Rahmat. Demak, biatlon shartida 0.9 ballni yangi yulduzlar hamda 1 ballni pozitiv jamoalari qo'lga kiritadi. Demak azizlar, jamoalarimiz İki şart natijasiga ko'ra to'plagan ballar bilan sizlarni yaqindan tanishtirib o'tsam, diplomat jamoasi 5.8 ball, yumoristlar jamoasi 5.2 ball, irrigator jamoasi 5.1 ball, pozitiv jamoasi 5.8 ball va yangi yulduzlar jamoasi 5.9 ball. Davom etamiz. Oldinda bizni 3-chi shart musiqiy chiqish sharti kutib turibdi. Demak, ushbu shartimizda biz jamoalarga 8 daqiqa vaqt ajratganmiz. Musiqiy chiqish shartida hakamlar hay'ati a'zolari tomonidan, demak, har bir jamoaga maksimum 6 ball qo'yiladi. Ushbu shartimiz bo'yicha, demak, sahnaga o'sha qura natijasiga ko'ra birinchi shartda bo'lgani kabi Diplomat Group xususiy korxonasining diplomat jamoasini taklif qilamiz. Marhamat. Demak, Wi-Fi hudud shartimizni boshlaymiz. Shartimizning nomi ham zamonaviy, shuning uchun bizda hozir sizga zamonaviy to'y ko'rsatib berishga qaror qildik. Yaqindagina mana internetda hamma yoqqa mashhur bo'lgan Xorazmdagi mashhur to'y. Demak, menimcha hamma tushundi, o'sha to'y. Marhamat, kelin kuyovlarimizni taklif qilamiz. Albatta, kelin kuyovlarimizni bugungi to'ylari bilan tabriklaymiz. Xuddi uzukka ko'z qo'ygandek bir-biriga mos. Endi albatta ularni xuddi shaxmat doskasiga o'xshatish mumkin yoki pianinoning klavishiga o'xshatish mumkin. Albatta baxt tilaymiz kelinchak, lekin sizga gap bo'lishi mumkin emas. Izlab topgan yoringiz bilan baxtli bo'ling. Endi menda bitta savol bor. Kiyov tura bilan uyda gaplashib o'tirgan paytda endi chiroq o'chib qolsa qanday bo'ladi endi? Endi buni muammosi yo'q. Bitta latifa aytib beraman, tamam topiladi. Qanday bo'ladi endi u? Hozir ko'rsatib beraman. Gap bo'lishi mumkin emas, baxt tilayman, tabriklayman. Men tushunmay qoldim. Men bu qovoq nimaga olib chiqdi bu yonda hozir? Endi afrikalik bolalar to'y bo'lsa, qo'lida qovoq bo'lish kerak ekan. Shunchalik ham katta qovoq bo'ladimi? Endi neger bo'ladi, qovoq katta bo'ladi, o'rtoq. Albatta, yana bir bora baxt tilaymiz. Asosiysi baxtli bo'lsinlar. Nimaki niyatlaringiz bo'lsa, amalga oshsin. Gap rangda emas, gap baxtda. Baxt tilaymiz yoshlarimizga. Endi biz davom qilamiz. Albatta, bizning xuddi shunaqa to'ylarimiz bo'lgandan keyin to'ylarimiz ham o'zgacha bo'ladi. To'ylarimizda ishkalsiz tasavvur qilish qiyin. Demak, xorazmcha ishkal. Marhamat, tomosha qilamiz. Ammo shu. Men shu men. Thank you.
Bizler devam kılamız. Bizde yine bir muammalı sahne görünüşü. Hazır günde ayrım yaşlarımız özlerini türlü joylarda türlü tutuşmakta. Biz onu hayvanlar misalda kurtarıp bir hareket kılamız. Demek ayrım yigitlerimiz ata anası bilen geplaşken de kayısı hayvanı hoşlayıp gidelim. Merhamet. Ana endi ayrim yigitlarimiz internetda u bu kun bilan urushib qolganda o'zini qaysi hayvonda yutadi? Ko'ramiz marhamat. Ana endi ko'ramiz xuddi shu internetda sher bo'lgan mollar o'zi hayotda qanaqa bo'ladi? Marhamat. Ana endi o'zini turli joylarda xuddi shunaqa tutgan yigitlar o'zi aslida sevgan qizining yonida o'zini qanday tutadi? Marhamat ko'ramiz. Endi davom qildiramiz. Xuddi shu to'y mavzusida agar san'atkorlarimizga to'yda pul qistirsa, ular bunga qanday munosabat bildirishadi? Marhamat, davom qilamiz. Yana manyor yetganda, gelaman deb kutganda, yoshim tirqlar o'tganda. Rahmat. Bunda yerda bizlarga ilhom keladi sizlar. Tomi ketganmi bu? Ha bu pulni topish oson bo'lmagan bo'lsa kerak o'zicha. Shuni tashab qo'ysak bo'ladi. Bu mana. Ketdan quv. Ko'p va'dalar berma, bir amal bo'lmasa, qo'ynima qilasan. Ko'nglimni so'rama, a ovora bo'lib zarurim yo'q. Mendagi bir havasim bor, mendagi bir orzusiz so'zga yetib bormas, bormas ehtimol. Man önce mazık mıydım doğrusu? Dilozorim azor azor dilozorim Dilozorim azor azor dilozorim Da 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 Yaxshi ko'rib qoldim da San'atkorlar to'q bo'lsin Fonogramma yo'q bo'lsin Maydalashish kerakmas Bitta bo'lsin ko'k bo'lsin Albatta endi menda bitta savol bor Wi-Fi Wi-Fi deyapmiz-ku Wi-Fi haqida kimdadir ma'lumot bormi? Wi-Fi bu shunday narsaki, Jasurbek, Wi-Fi boy yerda hamma inson yig'iladi. Ana u restoranlar, uyishi yurishmay qolsa, Wi-Fi ochadi, bespalat Wi-Fi hamma keladi. Tushundingmi? Demak, menda bitta Wi-Fi haqida bitta taklif bor. Wi-Fi siz yoshlarning hayoti yo'q ekan, shu bilan ularning ko'ngli to'q ekan. Keling, Wi-Fi kuchini sinab ko'raylik, odamlarni yig'ish uchun Wi-Fi qo'yaylik. Ota-onaga zor farzandlar bor.
Ularning holidan xabar olaylik. Ota-onasi qaytib kelishi uchun mehribonlik uyiga Wi-Fi qo'yaylik. Farzantin boqish uchun yugurib yilib, uni kamolini ko'ray deya yiqilib turib, qariganda o'sha farzandga keraksiz bo'lib, ko'chada qolganlarning holini so'raylik. Farzandlari qidirib kelishi uchun qariyalar uyiga Wi-Fi qo'yaylik. Bir qorindan talashib dunyoga kelib, ikkisi yiqilib ham yig'lab kulib, arzimas mol dunyo uchun bir-birdan kechib, ayrilib ketgan aka-ukalar holini so'raylik. Hech qachon ajralmasin deya ularning orasiga Wi-Fi qo'yaylik. Fazilatlar bozoriga soldim bir nazar. Yolg'onni, xiyonatni xaridori ko'p. Yaxshi fazilatlar tomon qaradim, ammo barmoq bilan sanaguylik xaridori yo'q. İnsanlar diyanetten uzaklı başlığınız için akıbetke, mihirge, muhabbetke Wi-Fi koyaylık. Ama İngilizce rahmet, sağ salamat buyurlar. Finalge bir kadem. Haması yeterli, aziz. Final için de mi geçmeyeddi? Merhamet, Xorazm inşallah aziz gizliler için hürmet muhlisler. Bülbül konup ötken mi, Kamil canı sazına Şekeri bal etken mi, bir kıyas avazına Kim ise eylene, resir aşnasına Meftun bulup ötken mi, Gevhar hanım nazına Kamil canı sazı bu, artık canavazı bu Gevhar hanım nazı bu, lezgi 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 bu Diplomat Group xususiy korxonasining diplomat jamoasi Guldiroz Qarsagiylar. Azizlar, davom etamiz. 3-chi shartimiz musiqiy chiqish sharti, mavzuimiz Wi-Fi hudud. 8 daqiqa vaqt, 6 ballik mezon, sahnada Jizzax Politexnika institutining yumoristlar jamoasi. Yangi yulduz Uzur, uzur, uzur. DJ'imiz yangi yulduzlarni muxlis ekanda. Hey, bir üçüncü şartını boşlayıp vermeyemiz mi? Boşlamışsın. Ha, ben boşlayayım. Üçüncü oyun, yarım final, biz boşladık. Bollar, bana o ne mi? Aa, bildim. Bu svet o'chib mikrofon ishlamay qolganda. 3-chi o'yin yarim final biz boshladik. Yumoristlar jamoasi o'z sahna ko'rinishlarida boshlaydi. Wi-Fi hudud barchangiz o'z Wi-Fi'laringizni yoqib qo'yishingizni so'rab qolar ekanmiz. Bizda yumoristlar jamoasidan original hazillarni taqdim qilishni boshlaydi. Bizda ilk sahna ko'rinishi quvnoqlar va zukkolar mana shu terma jamoamizdagi bolalarimiz albatta qivizni o'rganganda qanday bo'lardi? Ha, u adashdi. Kunfuni o'rganamiz. Hamma tayyormi? Ha, demak, usullarimizni o'rganamiz. Ustoz, bu musiqani o'zida g'irch bor. Ha, musiqani o'zidami? Ha, unda davom etamiz. Ha, musiqani o'zi yaxshi ekan, ayb menda ekan. Marhamat, davom etamiz. O'z o'g'liga yurishni o'rgatayotgan ota.
Tay tay balam ke bana tay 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 ya. Oğlum bir adama bana ke tay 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 ya. Oğlum karı keçeydi bir kakar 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 tay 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 ya. Dada tay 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 tay. Marhamat tomosha qilamiz disketekadagi holatlardan biri. Kumush. Otabek. Kumush. Otabek. Kumush. Otabek. Kumush gibi buni sotish kerak, kumush. Kumush. Kumush, yurishingni qara. Uyalmadingmi? Hey, hey, ko'rganlar nima deb o'ylaydi? Ahmoq, naydi muzgasiga ham o'ynaydimi? Ey, shoqidan qo'y. Ay Cemal, güzel Cemal. Ay Cemal degan otni L'ni orqasida mikro znak, mikro znak. Qarach, olti o'xshagan son bormi? Marhamat tomosha qilamiz. Bizda o'ta erinchoq kungfu ustasi. Ha, hamma tayyormi? Tayyor. Usullarimizni o'rganamiz. Qaytaringlar. Ya! Ya! Ha, bo'ldi, ketdik. Hisob kitobni pul miqdorini bilmaydigan maktab direktori. Ha, qani? Hamma o'qituvchilar yig'ildimi? Ha, hurmatli o'qituvchilar. Bizning maktabimizning fondiga mana shuncha pul tushgan. Oo, shuncha. Shuning mana shunchasiga stadion quramiz. Mana shunchasiga maktabni remont qilamiz. Hurmatli direktor. Ha. Mana shunchasi qayerga ketdi? Mana shunchaning o'zi shunday yetadi. Arxiv tomosha qilamiz. Timati Jizzaxda konsert qo'ymoqda. Ulanishdan baqlajan. Ha, nima? Qiyosin. Zirach. Uy, o, shevasi zo'r ekan-ku. Kasper. Ya, chetildan bo'lsin kerak, ha? Da, Moskvada. Ha, senaqalar ko'p qo'shiq aytib ketadi O'zbekistonga. O'tgan yili bir inna degani keldi, ana har xil kiyimlar kiyib olib keldi-da, bilmayman, innasini ko'rib qochib ketib qoldi. Keyin Igor Krit degani keldi. Kirdi, yana kirib ketib qoldi. O, majburuk aytadi Igor Krit. Ha, o'sha Igor Kritga o'xshab turibsan. Endi O'zbekistonda ekansan, o'zbekcha aytasan hozir. O'zbekskini panimay, paruskim govorim ne? O'zbekcha aytasan dedim, o'zbekcha aytasan. O'zbekskini ne panimay vobshe. O'zbekcha aytyapman, tushunim, o'zbekcha aytasan senga. Bo'ldi Habib aka, qanaqa qo'shiq aytay? O'zing bilganini aytchi. Qayra-qayra bo'ladimi? Ha, bo'ladi. Bo'l. Chimildiqdan moralama shamollaysan. Yar yar istasang shu falakdan oyni olib beraman. Yulduzlardan bo'yningga marjon taqib qo'yaman. Dirijor o'z uyida hayvonlar bilan birga. Chiqishlarimiz so'ngida nima demoqchimiz? Chiqishlarimiz so'ngida shuni aytmoqchimiz. Rektorimiz bizga Jizzaxdan chiqib kelayotganimizda, sizlar bugun qizga boringlar, sizlar yutinglar, qizdan kubokni olib kelinglar deb aytdi. Lekin endi uzr so'raymiz. Endi rektorimiz qizincha tushunmaydi-da. Endi bugun yarim finalga kubok yo'q. Lekin olim aka bittalatimiz bitta kubok qilib bermasangiz bo'lmaydi. Chunki shuncha xarajat, kiyimlar qilib bergan bitta kubok qarz bo'lasiz. Keyin bir narsa aytmoqchi edim. Mabodo agar bugun 3-o'rinda oladigan bo'lib qolsak,
Şu iltimos yazıp verin, 20 ta jamoa qatnashdi, ichida 3-chi o'rinda oldi deb. Rahmat sizlar bilan. Texnika institutining yumoristlar jamoasi Guldiroz Qarsagiylar. Davom etamiz. 3-chi shart musiqiy chiqish sharti sahnada Toshkent irrigatsiya va qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash muhandislari instituti Buxoro filiali irrigator jamoasi. Azizler, biz sizga hozir hikoya qilib bermoqchi bo'lgan voqea kontrakt 2,198,343 so'm bo'lgan paytda yuz bergandi. Ha azizler, o'sha paytda kontrakt arzon edi. Voqeamiz qahramonlari Toshkentga kelib, tramvayga minib o'z manzillari tomon ketishar edi. Ha azizler, o'sha paytda Toshkentda tramvay bor edi. Ular tramvayda ketishar ekan orqada uzun ko'ylak kiygan iboli xayoli qizga ko'zlari tushdi. Ha azizler, o'sha paytda qizlar uzun ko'ylak kiyib ibo va xayoli edi. Ular tramvaydan tushib ketishar ekan, ularni orqasidan "Aka!" degan ovoz eshitildi. Ular tomon bir yigit yugurib kelib, "Aka, pulingiz tushib qoldi, pulingizni oling" deb ularga pullarini qaytarib berdi. Ha azizlar, o'sha paytda insonlarda mehr oqibat, insoniylik hamda birovni haqqiga xiyonat qilmaslik kabi tuyg'ular ko'p edi. Anglab turganingizdek, bu gaplarimni 3-chi shartimizga umuman aloqasi yo'q. Demak, ko'ramiz. Wi-Fi hududi Buxoroga komissiya keldi. Tozalay! Suxrob, qani? Mana. Beraki. Beraki, yonimga kelsan. Komissiya kelibdi. Ibi uylay. Komissiya kelibdi? Qara, tekshiradigan joylari, qara. Molxonani tekshiradi. Oho. Keyin rodamizni, idoramizni. Aha. Keyin mana doktorxonani tekshiradi. Aha. Molxona musur bo'layotibdi-ku uni. Hammasini ol. Aha. Bog'chaga yetkazsa. Ibi nimaga? Bog'cham molxona bo'layotdi. O'zing bos. Bo'ldi. Mana qara. Tushundingmi? Tushundim. Chop. Tamam, men ketdim. Chop, tez. Maktabda ol. Bog'chada balalar qolmasa maktabda olinglar. Ataylab. Ataylab kech keldim bugun, birov kutib olarmikan deb. Cho'ntagida bormi deya tugun, tekshiruvdan o'tarmikan deb. Astagina konvert oldim-o, haligidan ozroq soldim-o, shubhaga ham borib qoldim-o, tekshiruvdan o'tolmayman deb. Qo'yasanmi, moy tekshirasanmi, yo menga shunchaki ishonasanmi ey? Ala! Ey maladiz! Maladiz, hammasi yaxshi bo'ldi-yu, shu yoqa korrupsiya bo'ldi-da. Yo, korrupsiya emas bu. Aha. Tuy bo'libdi, shunga taklif bo'lma. Tuy, ha? Ha, taklif bo'lib berdim sizga. Ha, yaxshi. Pul bo'lsa olmasdim lekin. Pul bo'lsa bermasdim. Rahmat. Ertalabdan odamni nastrenasini ko'tarasiz. Rahmat. Sizni nastrenangiz ko'tariladi. Bular cho'tadir, kulmayapti bizga. Bo'l, o'zing bo'lsang. Bil. Rahmat. Qani, men aytgan joylar tayyormi? Hamma joy. Ana. Bering, uni bering. Kisangizni bering menga. Bering. Ana, yoz qo'yganman. Ko'rasizmi? Birinchi bo'lxonani tekshirasiz. Aha. Ko'rasizmi? Keyin mana irodamizni, idoramizni, keyin mana doktor qo'lini. Yo, bu tekshirilmaydigan joylar, mana tekshiriladigan joylar. Ibi, man nima deb o'ylabman men? Bekor shunaqa o'ylabsiz-da? Voy, kechiring qay. Yo'q. Kechirilmaydi. Qani, hozir birinchi bo'lib bog'chani tekshiramiz. Bog'chani. Shundaysan? Ay, albatta. Ya'ni
Uzur hozir bir minut telefon geldi. Alo Skrup. Alo. Derasan. Men molxonaga. Molxonaga? Ha? Nima qilyapsan? Tozalayapman. Bog'chani tozala. Ebi bog'chaga kelyaptimi? Bog'chani tekshiraman. Bog'chatinglar musurka nima qilay? Uyinga yetib tasha ustiga uxla. A bog'chaga bala yo'q-ku. Bala yo'q. Ha, shu maktabdagi bachalarni ol, bog'chaga tiq, tamam, kattaga o'xshaydi. Bili, bili, kelinglar. Tez, chop, chop, chop. Kashta malinkom ribonke imma chishke im devchonke. Yes, po 200 gram zrchatke ili dashe polkilo. Должен он бежать и прыгать, всё хватать ногами дрыгать. А иначе он сорвётся тра-ба-ба. Алясе. Yaxshi, yaxshi, yaxshi. Ana. Nima qilyapti bular? Bular o'zi burchatga terapdi, ishga turgan qilsa bo'lsa tayyor. Dio, man dio nima qilaman? Manga quloq solmang. Tamam, gapirmayman mana. Hazil qilmang bunaqa, tushundingizmi? Xo'p, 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 xo'p. Bularman. Ha, yaxshi. Qani bolajonlarim, menga bir qiyo boqing. Boqmang, boqmang. Ha. Ha. Bularni yosh katta bular bog'cha bo'lamas. Yo'q, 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 adashibsiz. Bog'cha bo'lamas. Sher adashibsiz. Mana maktabda o'qiganmisiz? O'qiganman. Maktabda sinfdan sinf o'qiladi bachalar. Bular bog'chadan bog'cha o'qigan. Bular bog'chadan bog'cha o'qigan. Ana buni otasi, buni o'g'li, otabachi o'qiydi bular oilaviy. U uchastka qilib olgan yerni. Deyolmayman, menga quloq solmang. Kirisham ketibdi. Gapirmayman. Jim turing, buncha ko'p gapirasiz. Xo'sh bolajonlarim qani kimda muammo bor? Ey, qulchay sinadi o'zi, ikkinchisi ham qarz qirdi. Bolaga zug'um qilmang, tushundingmi? Zug'um emas, zug'um emas. Men vangaman. Odamlarim bor. Odamlarim bor. Men sezibman. Hozir ana bu turadi, sizga aytaman dedi, tayyorladi, qarz sinadi. Sinmasa chiqoli. Sinmasa men nima qilaman? Shuna bitta tez qilaman. Sin ketadi qo'l. Hazillashdim men deyman. Kechirasiz. Ko'p hazillashar ekansiz, tushundingizmi? Boshqa hazil qilmang bunaqa. Xo'p, xo'p, xo'p. Tushundingizmi? Tushundim, tushundim. E? Ha. Ha, bolajonim muammo yo'qmi? Yo'q, yo'q deyapti. Unday qilyapti. Yo'q degani. Yo'q deyapti. Men tushunarli. Ha, ha. Endi yaxshi sharoitlar. Rahmat. Mana hamma narsa yaxshi ekan. Endi institut tekshiramiz. Institutlaringizda korrupsiyami nimalar bor ekan? Korrupsiya? Nima u? Buxoroda bilmaydi hech kim nimaligini. Yo'q bunaqa narsa, korrupsiya yo'q. Korrupsiya ana shuna yurakdan o'tkazadi. Olaymi yo'qmi? Olaymi yo'qmi? Keyin qolmaydi. Shuna bo'lgan. Ha, shunaqa bo'lgani yaxshi. Ey, mana qarang. Jiddiylashib ketdik. Beatbox chalib bilasiz? Og'iz chalish kimi? Qarang. Og'iz chalasan? Cha. O. Cha. Chup chup cha. Cha cha. Chup chup cha cha cha. Ana bola tarakan bog'changizda bor ekan ey. Chak chik dup dup chak. Kamisa bu tarakan o'zimizni biratan ey. Yaxshi, yaxshi. Ha, sinf hamma to'liqmi? Qani starsta menga jurnalni keltiringchi? Yaxshi. Abi hammasi yaxshi bo'ldi, oxiri yana korrupsiya bo'ldi. Yo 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 yo, korrupsiya emas bu. Men tuyimga taklif beribdi Umar aka, men tuyimga boshlovchi. Endi rahmat, rahmat. Rahmat. Rahmat shu biz bekorga 3-chi shartimizda korrupsiya mavzusiga qo'l urmadik. Shu illat uchun qanchadan qancha yoshlar, qanchadan qancha iqtidorli, talantli yoshlar qishloqda ketmon chopib yuribdi. Qanchadan qanchasi esa chet davlatga borib, o'zga davlatning ishini qilibdi. Biz bekorga bu hazilni qo'ymadik. Endi korrupsiyaga qo'l uzataman deb turgan odamlar shu hazilni ko'rib, shu illatdan qaysa biz juda ham xursand bo'lamiz. Endi kelinglar, shu illat daraxt bo'lmasdan oldin shu ildizidan chopib tashlaylik shuni. Kulsangiz umringiz kam bo'lmas, kulgan yuraklarda g'am bo'lmas.
Külsengiz umringiz kem bulmaz. Külgen yüreklerde gam bulmaz. Uzbekinin külgesi hiç olmaz. Unutmak osanmaz bu günü. Uzbekinin külgesi hiç olmaz. Unutmak osanmaz bu günü. Yutkazsak egilmez bu başlar. Yutsak hem kerilmez bu başlar. Yutkazsak egilmez bu başlar. Yutsak hem kerilmez bu başlar. Gelecek bizniki yaşlar. Unutmak asanmaz bizlerini. Gelecek bizniki yaşlar. Unutmak asanmaz sizlerini. Rahmet! Toshkent irrigatsiya va qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash muhandislari instituti Buxoro filiali irrigator jamoasi Guldiroz Qarsegilar. Davom etamiz. 3-chi shartimiz musiqiy chiqish sharti. Mavzuimiz Wi-Fi hudud. 8 daqiqa vaqt, 6 ballik mezon. Sahnada Toshkent axborot texnologiyalari universiteti pozitiv jamoasi. Uchinchi shart bo'yicha Toshkent axborot texnologiyalari universitetining pozitiv jamoasiga yosh dizayn hazil berdi. Targ'ibot ham hazil berdi. Bu yemagan gaplarni menga shovvozlardagi laziz berdi. Demak, ko'ramiz, eshitamiz, mazza qilamiz va qaytib bu saytga kirmaymiz. Qanaqa raqs bu? Gish-gish degan raqs. Ey, tur ey. Ey, nima qilasizlar? Gish-gish o'ynayapmiz. Ey, turing. Yo, 3-chi shartda muammolarni ko'tarish kerak, yarim finalda. Mana menda bor muammo. Qanaqa? Ha, yotoqxonaga joylasha olmadim-ku? Xo'p. O'shanga bag'ishlab qo'shig'im bor. Marhamat. Holla quvvatlar turamiz. Yo, to'q xona! Joy, olmadan bitta joy. Kvartira topdim voy. Roza pana uyi ekan. Ay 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 ay. Nima deganing bu? Shu issiq suv bor ekan, kuyib qolib. Ay ay ay. Bo'lmaydi bunaqa qo'shiq. Ey, Azma aka. Qarzingizni bering menga. Nech pul qarzim bor edi? 150 ming pul berishingiz kerak. 150 ming, tasavvur qilmanda 190 ming pul bor. Xo'p, o'shani senga berdim. Xo'p, nech pul qarzing qoldi? 40 ming. Qachon berasan? Bo'l, meni men 10 mingni olib turing, qolgan ishlar. Vaqtida bergin, shunday. Oralarda Azimjon degani kim? Nima qilasiz? O'ziga ishonmaydigan yigitdan, o'ziga ishonmaydigan yigitdan, o'ziga ishongan yigit yasayman. Mana men Nazim. Ey, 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 men mana Nazim. Ey, men Nazim. Ey! Kichkina Nazim bo'lmaydimi? Ey, bo'ldi. Biz Nazimmiz. Nimaga o'zi kerak? Ha, narsa ko'tarish borish kerak. Mana men ko'taraman-da, qani ketdik. Yo, oramizda jonli ijroda qo'shiq aytadiganlar ham bor. Mana Xonzodaxon oramizda kavrapga borganlar, mana tomoshabin bo'lib. Hey, stop! Qanaqa kavrap?
Kanaka canlı icra. Kanakası gemez de 40 bin karz okuldum. Tohir qara, mendan 40 ming qarzim bor edi. Xo'p. Men senga boya 40 ming berdim. Xo'p. Nech pul bo'ldi? 80 ming. Qachon berasan? Bo'ldi, bo'ldi, pensiyam chiqsin, beraman, o'g'il. Bergan vaqtida. Bu Zo'r TV'dan ketadi. Shuning uchun yaxshi narsalar qo'yish kerak. Azim aka, ha, Zo'r TV'ning efiri ketyapti ekan. Xo'p. Xotinim onasining uyiga ketib qoldi. Aha. Shunga atab qo'shiq yozib keldim. Marhamat. Zora shu qo'shiqni eshitib xotinim qaytib kelsa. Qani, qani. Sensiz huvullar uyum Bugün yana aç kaldı karnım Kızlık uyuyunca ketip kaldın Kaçan kelesem hay canım Hatın can seni sağındım Seni sağındım Geplerin sağındım Ballarım sağındım Bugün uxlamaymız Erte uxlamaymız Bir ay uxlamaymız Bir yıl uxlamaymız Hey! Azim aka, gaplarimiz ko'payib ketgan. Boring, naryoda gaplashing. Oringlarda Azim kim? Nima qilasiz? O'ziga ishonmaydigan boladan, o'ziga ishonadigan bola yasaymi? Bilaman, bilaman, narsa ko'tarish kerak. Yuring, mana meni ko'taraman-da. Yo. Qo'shiq eplomas ekansizlar. Shuning uchun sahna ko'rinishi kerak, bormi? Bormi sahna ko'rinishi bo'lsa, chiroyli sahna ko'rinishi. Bor, bor, bor. Zo'r sahna ko'rinishi bor. Xo'p. Mana ko'chada tuppoy bola deb e'lon qilib shundoq. Bo'ldi. Azizlar tomoshaqilarimiz, bizda ko'chada tuppoy bola. Endi o'ynay. Nima men o'ynamasa o'ynamaysan? Nima maska tuppoy men o'ynayman. Azim aka. To'xta. Ha, jonli ijro. Esdan chiqibdi. Jonli ijro, marhamat Xonzodaxon. Meni aybim sevganim, sevgida zor kuyganim, yoki bir bor sevmadim, ay jonginam, eh jonginam. Yana bitta ay jonginam. Hey! Oxirgi marta shans beraman sahna ko'rinishga, ketdi. Tomosha qilamiz student mehmonda. Mehmon kiring. Ayyo, rahmat, rahmat. Mehmon kiring, uyal men ostonada tur men. Uyga kiring, biz sizni kutib o'tiramiz, xo'pmi? Bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi, mana. Oraylarda olim aka kim? Nima qilas? O'ziga ishonadigan kishidan o'ziga ishonmaydigan kishi yasamoqchiman. Dadaxon? Ha, Azim aka. Mana qarang. Og'ir ko'tarish mumkin emas, bir amallarimiz yuring. Ya, endi shunday ko'tdiki, shunday ko'tdiki. Fting. Bu yana boshladi o'zini ishni. Hurmatli muxlislar, hayron bo'lmaysizlar, shunaqa kasalligi bor, o'zidan-o'zi narsalar yasab oladi. Tohir, qo'lingda kamon yo'q. Voh, hech kim ishonmaydi bu narsaga. Fting. Voh, hech kim ishonmaydi. Endi Umar aka hayron bo'lmaysiz, shunaqa odati bor buni, shunaqa. Fting. Hazırlaşma ben bana. Valla valla valla. Yok. Koşuk kere, yaşıra koşuk bu mu? Şli, koşuk merhaba. Kana. Yo,
Üçüncü şart nomi Wi-Fi hudud deb nomlangan biz. Tatuni nomidan chiqamiz. Bizda texnologiyalar kuchli. Shunchun shunga mos narsa bor. Bor, bor, bor. Kuchlisi bor. Ko'rsating qani. Azizlar, bilamiz, bugungi kunda texnologiyalar juda ham rivojlangan. Shu rivojlanishning yaxshi tomoni bilan birga yomon tomonini ham ko'ryapmiz. Yaxshilik qilsang, yomonlik qilsang, bilgin sen shuni, bularning barchasi qaytadi. Farzanding tarbiyasiga hayron bo'lma, qush doimo uyasida ko'rganini qiladi. Bu hayot faqat emas Telegram, bu hayot faqat emas Facebook yoki Instagram. Bolani kerak ota-ona yoshligidan erkalash, bizlar aytamiz telefonimga kerak qarash. Qaytar dunyo, qaytar dunyo. Ertaga yo'qmiz lekin bugun bor. Farzandlarimiz bo'lmasa mehrga zor, e'tiborga zor. Ota-onadan mehr ko'rmasa, ota-onaga mehr bermaydi. Qaytar dunyo, qaytar dunyo. Rahmat. Rahmat. To'g'ri, hozir texnologiyalar, innovatsion g'oyalar rivojlangan asrda yashayapmiz. Bu imkoniyatlardan oqilona va me'yorida foydalanish bu yaxshi, lekin mehr-oqibat kabi tushunchalar, his-tuyg'ular insonlarga nisbatan bo'lmoqi kerak, telefon yoki kompyuterga emas. Zero ota-onalarning farzandlariga beradigan tarbiyasi mehrini o'rnini telefon ham, kompyuter ham bosa olmaydi. Farzandlaringizga mehr bering, aziz ota-onalar. Rahmat, sizlar bilan Toshkent Axborot texnologiyalar universitetining pozitiv jamoasi bo'ldi. Toshkent Axborot texnologiyalar universiteti pozitiv jamoasi, Guldiroz Qarsagilar. Sahnada 3-chi shartimiz bo'yicha Wi-Fi hudud mavzusi bo'yicha Toshkent Davlat Agrar universitetining yangi yulduzlar jamoasi. Mana shu zalda o'tirgan insonlarning hammasi har xil kimsasiz orollar haqida ma'lumotga ega. Tomosha qiling, bizning dengizchilarimiz halokatga uchrab, kimsasiz orolga tushib qolishdi. Kapitan! Doni, qayerdasizlar? Ey! Ey turlaring, ey! Tur, tur! İkinci paraya boraman. Kanak ikinci para turun insan. Kayırdamız. Kimsesiz oroldamız. Kimsesiz oroldamız mı? Kızım bilen gelişim gereken. Kızım bilen koşulup ölüp getesem bir yerlerde. Ölüp getesem ama aynı bir martta gegende yaşı bular taşıyorum. Kim ağanı? Ha? Kema qani? Qayerga kelmay? Kema qani? Qayerga kelmay? Kel qani? Ha? Kema qani? Odam ustida kulyapsanmi? Ey, o'zimizni suzib kelgan kema qani deyman. Ha, ana, shu o'zimiz suzib kelgan kemani olib borib tosh torasiga tiqding-ku sen? Tiqding. Men nima aybim bor? Yelkanni tortsam nimaga tortmaysan? Tortdim-ku, tortib oldim-ku. Tortib olasan deb ipni ishlaganingdan keyin. Ey, yelkanni tortsam, yelkanni tortasan chiqarib yubordingmi, qara? Ey.
Ey! Kara, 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 mamının bir yelkesi Xorazmcha bo'lib qoldi. Ey! Joyiga solib qo'y, orib ketdi. Oh, ana, bugün hamma bilsin diplomat kim joyiga solishini. Ey! Mamı, nima Wi-Fi? Wi-Fi bu, Wi-Fi. Nima ga unaqa yozib qo'yibsan? Endi shartni nomini ham qatta tur, reklama qilish kerak-ku endi. Ya. Mamı, nima bu? Tashda u, nima degani bu? Endi universitet nomini ham, nomini ham qayerdadir reklama qilish kerak-ku. Tashda. Ha, reklama qilish kerak, nima yelkangga chizib olding buni? Endi bilsin deyman-da universitetni kimlar yelkasida ko'tarib yurganligini. Ey! Çür varayım mı? Çür varayım mı? Çayda tursun bu. Komisyem asmışsınlar. Nege? Üniversitetini yapıştırdığınla ki hazır. Hey! Doğrusu var bu oraldan gitmesin cinli bop kalemiz mi? Korkma. Korkma. Ben bunaka oralarını köpüde bugün ben. Kanakası ki? Korkul bakman ki. Lekin Qoraqalpoq bo'lsam ham Toshkentlik Qoraqalpoqman. Qanaqasiga Toshkentlik Qoraqalpoqsan? Chunki faqat men quruq orollarni ko'rganman. Ey! Bunaqa orollarda bor-u? Vahshiy, berahim, beshafqat odamlar yashashadi. Domlalar shu yerga ham keldimi? Jim. Ya bu yerda PPS'lar ham bor ekan, bularni yurmagan joyi yo'q ekan. Ben bu Özbekistan futbol terma jamoasim bu. Nimaga? Endi bo'lar bo'lmasa u yoqdan yaqin yugur yurtdi-da bular. Hey! Ushab kelaymi? Ushab kel, bor. Ha? Nima qilding? Ushab keldim. Nimani? Hindu ne? Men senga ushab keldim dedim, tutib olib ketdim. Hey, Mahmud turganlar kim bular? Irrigatorni bolalar. Qochib turinglar shunday. Hey, Doni'ni hindular olib ketib qoldi-yu. Demak, Doni'ni hindular olib ketib qo'ygan ekan biz. Ketdik. Akutala mina, akutala. Timur sok, marihuana. Ne babamaza? Lebalitala. Doçka navarla. Timaya baby, doçka navarla. Agatulu mama, agat. Hey, tohtaylar. Sesiya. Hey, to'xtanglar. Men yemaylar, men sizlarga raqsga tushib beraman. Hey! Bu, oyna. When the pimps in the crib, man, drop it like it's hot. Drop it like it's hot. Drop it like it's hot. Got. $1 million ball. Salam hindular sardori. Men sardor emasman. Kim sardor? Mana sardor. Ey sardordan yordam istaymiz u buni. Ey o'shunaqa bo'ladi. Boshliq ahmoq bo'lsa, o'rinbosar semirib ketadi.
Sardarım bilen tanışın. Ooo, Sardar yürüyüşü daru ha! Ya oski! Oş, yakışı bulundu geçersin. Hey, kimsiler? Bizler adamlarımız. Adamlar? Ha? Aittim ayrım joylarımızı kokşap getirken. Aynen, kaç joylarım? Ayrım dedim ki. Ayrı şu kaysı? Ayrım de yapman ki. Kaysı, kaysı. Merke. Hakemler bana ola diyem değil mi insan? Ote! Mayla, bu kabile ismi siz ne? Ha, kabilemdekilerimle tanışıyorlar. Tanışın. Bu ilona yok. Bu suyuğa yok. Bu kuyuğa yok. Yaşı, yaşı, yaşı. Zor eken, zor eken. Ma tükürgenler sizin yardımcılarınız, doğru mu? Tükürgenler benim yardımcılarım. Tükürgenler gene ne diyorsun? Zor. Zor, gap yok ma. Oturgenler geç. Yani oturgenlerge amis çekesin değil mi? Ne diyorsun? Yine bir oylansın diyemiz de, başka bir akımasın diyemiz. Yo, kızız çıraylıya gelin, ruhsat verin kızız uzun böyle alıp geçsem. Kimsen sen, hayardansın? Uzbekistan'ımız. Uzbekistan! Uzbekistan! Hey! Uzbekistan hazırlaştığına davranmaz. Bu da bana göre, sen benim kızım güylenişin için benim poluğunum yallama takabiyye bile birleşesen. Çaman da bu bir şey neydi? Çaman da bülbül seyreydi. Neyde seyreydi? Kaydan bileme bülbül seyreydi. Gidim ekim, inden sonrayız. Ey falan, neyde seyreydi? Hıraya bana. İkinci şartım, kemandan ok uzasın. Kemandan ok. Bit dedi ikide ok uzasın, ben ikincisini. Fakat men aytgan joyga poylaysan. Hat poyla. Oğlum ekeyin. Poyla. İkinci okum katı katıysın. Hey! Bitti Hindular deyip oğlum ekeğinin ustazını paylamakçı mısın? Atmakçı mısın kamanda? Bilsen senin o ustazın. Onge ne iş gerekendi? Oğlum eke, meylim babırken paylasam. Rahmat. Rahmat, rahmat. Rahmat azizler. Biz bekorga olim akani ustoz demayapmiz. Chunki olim aka necha yildan beri O'zbekistonda jamiyki qivizchilar bo'lsa, hamma qivizchilarning ustozi hisoblanadi. Bizlar birinchi marta qivizni o'ynaganimizda maktab zalida, 30 kishilik zalda qivizni o'ynaganmiz. Mana qivizni sabab Turkiston san'at saroyida Xalqlar do'stligi san'at saroyida qivizni o'ynab yuribmiz. Masalan, bir misol, bizning jamoamizdagi Tolib Xo'ja yo'ldosh Bravo jamoasiga o'tdi. Shu qivizining orqasida. Nima deymiz? Hammasi uchun qivizi rahmat. O'z ustozini hamda qivizini va muxlislarini sevib sahnaga chiqqan jamoa. Toshkent Davlat Agrar Universitetining yangi Yulduzlar jamoasi! Oradan qancha yil o'tsa ming fasllar hazillar ulashib charchamas. Barchaning qalbidan joy olgan bu o'yin Qunoqlar, zukkolar olami Bugun esa sahnada sizlar uchun Yangi-yangi yulduz porlaydi kecha kunduz Kelajagi bo'ylik muxlisi bilan Yangi-yangi yulduz porlaydi kecha kunduz Kelajagi bo'ylik muxlisi bilan Demak, Toshkent Davlat Agrar Universitetining yangi yulduzlar jamoasiga Guldiroz Qarsagiylar. Azizlar, bugungi bellashuvimizda, bugungi yarim finalimiz, 3-chi bellashuvimizda ishtirok etayotgan barcha jamoalarni sahnaga taklif qilamiz. Marhamat.
Diplomat, yumoristlar, irrigator, pozitiv, yangi yulduzlar, quvnoqlar va zukkolar. Guldiroz qarsagilar. Demak, uchinchi shartimiz musiqiy chiqish shartini baholab olamiz. Maksimum 6 ball, diplomat jamoasiga qo'yilgan ballar 5 5 5 5 6 ball. Yumoristlar jamoasiga qo'yilgan ballar 5 4 4 4 6 ball. Irrigator jamoasiga qo'yilgan ballar 6 5 6 5 6 ball. Pozitiv jamoasiga qo'yilgan ballar 6 6 barcha hakamlar 6 ball. Yangi yulduzlar jamoasiga qo'yilgan ballar 6 6 barcha hakamlar 6 ball. Demak aziz muxlislar, bugungi bellashuvimiz natijalari. Dastlab demak bugungi bellashuvimiz natijalari, ana shundan so'ng esa 3ta yarim final natijasi. Demak bugungi bellashuvimizning 3-shartida 4.6 ball, yakuniy ballari 9.8 ball. Mavsumdagi ajoyib ishtirok uchun tashakkur izhor etamiz yumoristlar jamoasi. 3-chi shartda 5.6 ball, yakuniy ballari 10.7 ball. Mavsumdagi ajoyib ishtirok uchun, o'zgacha ishtirok uchun tashakkur izhor etamiz irrigator jamoasi. 3-chi shartda 5.2 ball, yakuniy ballari 11 ball. Mavsumimizdagi ishtirok uchun, qaytish uchun tashakkur izhor etamiz diplomat jamoasi. 3-chi shartda 0.1 ball, jarima balli vaqt reglamenti uchun. 3-chi shartda 5.9 ball, yakuniy ballari 11.7 ball. O'zida final yo'llanmasini qo'lga kiritish imkoniyatini saqlab qoladi pozitiv jamoasi. 3-chi shartda 0.1 ball, jarima balli vaqt reglamenti uchun. 3-chi shartda 5.9 ball, yakuniy ballari 11.8 ball. Final yo'llanmasini qo'lga kiritadi va bugungi bellashuvimiz g'olibi Yangi Yulduzlar jamoasi. Aziz muxlislar, ana endi final taqdiri. Demak, quvnoqlar va zukkolar ko'rik tanlovi 2018 yilgi mavsum final bellashuvida ishtirok etishadi. Toshkent Davlat Agrar Universiteti Andijon filiali og'alar jamoasi. 2-chi yarim final g'olibi Toshkent irrigatsiya va qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash muhandislari instituti Targ'ibot jamoasi. 3-chi yarim final g'olibi Toshkent Davlat Agrar Universiteti Yangi Yulduzlar jamoasi. 3-ta yarim finalda 2-chi o'rinni egallagan jamoalar orasida eng yuqori ballni qo'lga kiritgan pozitiv jamoasi. Qolaversa, bizda finalda 5-ta yo'llanma bo'lgan edi. Demak, ana shu 5-chi yo'llanma Toshkent Moliya institutining moliyachi jamoasi. Va azizlar, Toshkent Moliya institutining moliyachi jamoasi 11.5 ballni qo'lga kiritgan. 2-chi yarim finalimizda Turon jamoasi ham 11.5 ballni qo'lga kiritgan. Hakamlarning yakdil qaroriga binoan Turon jamoasi ham final ishtirokchisi. Aziz muxlislar, demak bu yilgi final bosqichi bellashuvida chempionlik uchun Respublikamizning 6-ta eng sara jamoasi bellashadi. Hozir esa bugungi bellashuvimizga yakun yasaymiz. Finalda ko'rishguncha xayr, salomat bo'linglar. Sog'inamiz, sog'inamiz sizlarni.
sabırlarsız, gözlerle.